Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh, Dildaroz kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan yana diydor ko'rishmoqdamiz. Bugungi taomimiz noodatiy, boshqacha bir необычный taom. Bu taomimizning nomi ryebrushka barbekyu. Ya'ni qovurg'ali barbekyu. Bu go'shtimiz mol go'shti mana. Mol go'shtining qovurg'a joyidan olganman, ataylar. Mana orqa tomoni. Go'shtli. Bu go'shtimizni biz duxovkada pishiramiz. Hozir go'shtni duxovkaga solishdan oldin uni marinovat qilib olamiz. Mana qovurg'ali joy mana. Juda ham chiroyli go'sht ekan. Go'shtni yaxshilab yuvasiz, keyin ustini nimada qog'ozda salfetka qog'ozli salfetkada quritib olasiz. Go'shingiz ho'l bo'lmasligi kerak mana qovurg'a. Qarang qanday chiroyli. Bismillahirrohmanirrohim deb taomimizni boshlaymiz. Hozir go'shtimiz mana birinchi pergament qog'ozida. Juda ham ko'pchilik internetda ko'p o'qiyapman, mana bu folga qog'ozi inson uchun zarar. Shuning uchun undan oldim mana bunday pergament qog'ozini. Listga ikki qavat qilib solib olganman. Ana endi mana quruq paprika, kashmich va zirani juda ham maydalab yubordim. Bu yerda murch va tuz. Hammasini aralashtirib, mana aralashtirib mana bu go'shtimizga surib chiqamiz. Bu o'zbekcha barbekyu. Chunki hozir men bunga yana yangilik kiritaman. Buni ovqat tayyorlash jarayonida ko'rib borasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Go'shtimizga asta surib, sepib, mana bu ziravorlarimizni sepib, mana bunday qilib bu hazır taomimiz mol go'shtidan tayyorlanyapti. Qo'y go'shtidan tayyorlasangiz ham bo'ladi. Oxirdagi nimalarga ham xuddi mana shunday. Ana endi bu tomonini ag'daramiz. Go'shtimizni maydalamaymiz, shunday butunligicha mana oxiriga yaxshi tegmadi. Ichida tuzi ham bor. Pishganda baho berasizlar. Ana endi go'shtimizni o'raymiz. Ana undan keyin birinchi pergament qog'oziga ana bunday qilib o'rab. Ana undan keyin ustidan mana folgani yopamiz. Duxovkani hozir qizdirishga qo'yib qo'yganman. Folga ikki qavat bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Iloji boricha ochilib ketmaydigan qilib qo'ying. Mana. Yaxshilab o'rab. Ustiga boyagi mana bu yerga nima tushdi-ku? Shuning uchun hozir yana bir anov bilan ustini mana bunday mana yopib oldim. Mana yana bir qavatdan ko'rsatay. Endi ochilib mana bunda yopib turibdi mana. Mana. Lekin strafovka qilib yana yopsangiz xudo xohlasa go'shtingiz yaxshi. Mana bu tarafga qaratib qo'ydim. Bismillahirrohmanirrohim deb 150 gradus 2 soatga qo'yamiz duxovkaga. Oldindan yuvib tozalab olingan kartoshkalarni boyagi go'sht bilan birga qo'shib yeyish uchun
tayyorlaymiz. Bu kartoshkani tayyorlash uslubi boshqacha tayyorlanadi. Duxovkada tayyorlanadi bu kartoshka. Kartoshka deryanskiy deb nomlanadi. Bunaqa kartoshkalarni men restoranlarda ko'p yeganman. Hozir ko'rasiz qanday tayyorlanishini. Mana shunday qilib hammasini xuddi qovun shaklida, qovunni qanday tiliklaysiz, xuddi shunday tilik-tilik qilib to'g'rab chiqasiz. Kartoshkalarimizni mana shunday chiroyli qilib to'g'rab olasiz. Yana qaytarib aytaman, mana shunday qovunday tilik-tilik bo'lishi kerak. Shunday chiroyli chiqadi. Ana endi kartoshkamizni suvga solib, atigi 3 daqiqa qaynatamiz. Qizlar, mana kartoshkalarni suvga solib oldim. Hozir 3 daqiqa qaynatamiz. Sirli idishda iloji boricha qaynating. Mana kartoshkamiz 3 daqiqa bo'ldi qaynaganiga, endi o'chirib olamiz suvdan. Qizlar, mana kartoshkamizni qaynab turgan suvdan oldim mana. Ana endi kartoshkamizga buni ichida hozir paprika, shirini, kinza, zira, tuz bor. Mana shu nimalarimizni endi yaxshilab aralashtiramiz. Bunga chesnok solish kerak aslida. Lekin men chesnok solmayman. Xohlovchilar chesnok solishi ham mumkin. Mana bu qizil paprikamiz hamma joyiga kartoshkani tegishi kerak. E'tibor bering. Va hozir yana bitta qo'shimchasi bor buni. Nima yog'? Semichka yog'i. Bismillahirrohmanirrohim. Mana semichka yog'ini yaxshilab aralashtirasiz semichka yog'ini ham mana. Shunaqa hozir xom paytida chiroyli endi bu kartoshkalar. Kartoshkamizni bu tayyorlash uslubi kartoshka po-deryanskiy. Qarang. Ana endi nima ish qilamiz? Nima ish qoldi? Buni pergament qog'ozi to'shalgan listga solamiz. Kartoshkani agar siz shortakkina bo'lsin desangiz, tuzini ko'proq soling yoki o'rta miyona yoki pastroq. Har kim o'z xohishidan kelib chiqqan holatda tuz soladi. Mana hozir chesnokga solishimiz kerak, lekin men chesnok solmadim, yana qaytarib aytibman. Shunday ham o'zi ham shirin chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim deb kartoshkani hozir issiqqina turibdi kartoshkani. Mana bunday qilib ko'ryaptimi? Terib chiqamiz. Mana kartoshkalarimizni listga joylab oldim. Hozir kartoshkamizni duxovkaga yarim soatga o'sha nima barbekyu pishayotgan nimaga duxovkaga tepa tarafiga qo'yib pishiramiz, chunki barbekyumiz pishishiga ham oz qoldi. Go'shtimiz duxovkada tayyor bo'lyapti. Tayyor bo'lishiga juda ham kam qoldi. Hozir go'shtni surishga ketchup
Ve soya ve sosdan salıp tayyorlaymız. Hazır mana şu tayyor bo'lgan sosni surib olamiz. Boya go'shtimizni olib jarayonni kuzatsangiz hammasini tushunib olasiz. Qizlar, mana go'shtimizni oldim. Issiq tutun chiqyapti mana. Juda issiq. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Alloh, sharmanga qilmagin. Mana sizga go'zallik. Mana. Qarang. O'zi uzilib tushmoqchi, mana go'sht ajrayapti. Nima bo'lgan? Sochni. Mana. Juda chiroyli. Tayyor bo'lgan. Listimiz issiq. Nimasi? Sochni bo'lganda suv oqib ketmasin dedim. Ehtiyot qilib mana bunaqasiga buramiz, chunki go'sht pishgandan keyin baribir kamayadi, kichkina bo'ladi. Ana endi boyagi mana bu tayyorlab olgan soya bilan ketchupdan tayyorlagan nimamizni surib chiqamiz barbekyumizga. Hammasiga surmaymiz. Mana bu qora tarafini qoldiramiz chunki bolalar yemasligi mumkin-da. Hozir go'shtni qarang. Hech qanday qovurmasdan turib, mana shunday qip-qizil bo'ldi go'shtimiz, mana suvlari. Sochni. Go'shtimizni mana shunday ochiq holatida 200 gradusda 10 daqiqa ushlaymiz yana. Hozir sizlarga kartoshkani ham ko'rsataman mana. Kartoshka boya tepada edi, endi pastga tushirdim, deyarli tayyor bo'lib qoldi. Hozir mana barbekyuni tepaga qo'yib, kartoshka pastda turib turadi. Sovuq qolmasligi uchun. Xursiyashchi bo'lgan go'shtimiz turibdi ochiq holatda 200 gradusda 10 daqiqa. Kartoshkamiz ham deyarli pishib qoldi. Shunday o'zini olaman desam, hurmatli kuzatuvchilar, bo'linib ketmoqchi bo'lyapti. Chunki 2 soat degan 2 soat 20 minutlar turdi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana sochni bo'ldi barbekyumiz. Suvini tushirmasak ham bo'ladi, lekin men mana tushirdim. Mana juda ham nimalar olinib ketyapti mana. Suyaklari olinib ketyapti, mana pishib ketgan. Go'shtimizni men mana kesib ko'rsataman. Go'shtlarimizni men kesib oldim. Juda zo'r pishib ketgan. Ana endi kartoshkamiz ham tayyor bo'ldi. Kartoshkani yarmiga mayda qilib to'g'rab olingan ukroplarni sepamiz. Yarmi bolajonlarga. Qizlar, mana bizning barbekyumiz tayyor bo'ldi. Aslida barbekyuga mana bunday kartoshkalar qo'yilmaydi, lekin men o'zimizning ehtiyojimizdan kelib chiqqan holatda qo'ydim. Uzatuvchilar, yanagi roliklarda ko'rishguncha xayr.
Sağ bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat.